Assalomu alaykum hurmatli SAT o'rganuvchilari. Bugun sizlar bilan expressions, ya'ni ifodalar mavzusini 3-qismini o'rganamiz. Birinchi qismida ko'p xatlar mavzusini o'rgangan edik. Ikkinchi qismida bir o'zgaruvchini boshqa o'zgaruvchilar orqali ifodalashni o'rgandik. Uchinchi eng muhim mavzularimizdan biri qisqa ko'paytirish formulalari orqali. Matematikaning eng asosiy qismi bo'lgan qisqa ko'paytirish formulalarini hammamiz yaxshi bilamiz. 7 ta formula bular. Bularni yaxshilab bilib qo'yishimiz kerak. Bilmagan bo'lsak daftar, ruchka olib yozib olamiz va yaxshilab yodlab olamiz. Sizlar bilan bir marta takrorlab olamiz. Demak, birinchi yig'indining kvadrati, ya'ni yig'indining kvadrati. Ikkita son yoki ikkita ifodani boshda yig'amiz, keyin kvadratga ko'taramiz. Bunda birinchisining kvadrati plus 2 ko'paygan birinchi ifoda ko'paytiruv ikkinchi ifoda plus ikkinchisining kvadrati shaklida yodlaymiz. Chunki bu yerda b hamisha ham b kelavermaydi. Buni o'rnida boshqa narsalar ham kelishi mumkin. Buni misollarni o'rganganimizda ko'ramiz. Keyingisi ayirmaning kvadrati. Boshda ayiramiz, keyin kvadratga ko'taramiz. Demak, bunda ham birinchisining kvadrati, faqat bu yerda minus keladi. 2 ko'paygan birinchi ikkinchi ifoda plus ikkinchisining kvadrati shaklida yodlaymiz. Keyingisi kvadratlar ayirmasi. E'tibor beramiz. Boshda kvadratga ko'tarib olib, keyin ayiramiz. Ayirmaning kvadratida boshda ayirib, keyin kvadratga ko'tarsak, kvadratlar ayirmasida oldin kvadratlarga ko'tarib, keyin ayiramiz. Bu juda ham oson. Ikkita qavusni ko'paytmasi bo'ladi. Birinchi qavusda shu ikkita ifoda ayriladi, ikkinchi qavusda shu ikkita ifoda qo'shiladi. Keyin kublara o'tamiz. Yig'indining kubi. Birinchisining kubi plus 3, birinchisining kvadrati ikkinchisi plus 3, birinchisini o'zi ikkinchisini kvadrati plus ikkinchisining kubi shaklida yodlaymiz. Keyingisi ayirmaning kubi. Ayirmaning kubi. Birinchisining kubi minus 3, birinchisining kvadrati ikkinchisi plus 3, birinchisi ikkinchisining kvadrati minus ikkinchisining kubi. Bu yerda e'tibor beramiz, bu ikkisi minus shaklida bo'ladi. O'rtada faqat plus ishtirok etadi. Keyingi ikkitasi kublar ayirmasi va kublar yig'indisi. Kublar yig'indisida, demak, birinchi yig'indi keladi. Keyingi qavusni shu birinchi qavusga qarab yozamiz. Ya'ni birinchisining kvadrati minus ikkalasini ko'paytmasi plus ikkinchisining kvadrati. Ayirmada, ya'ni kublar ayirmasida birinchi qavusimiz ayirma keladi va ikkinchi qavusimizni shunga qarab yozamiz. Ya'ni birinchisining kvadrati plus ikkisini ko'paytmasi plus ikkinchisining kvadrati. Bu 7 formulani yaxshilab yod olganimizdan keyin SAT misollarini ko'rishimiz mumkin. Hozir SAT misollarining yerlarida uchrashini ko'rib o'tamiz. Yengil misoldan boshlaymiz. Which expression is equivalent to? Ya'ni ushbu ifodamiz qaysi ifoda bilan ekvivalent shaklida? Bu yerda e'tibor berib turgan bo'lsak, kvadratlar ayirmasi formulasini tushadi. Ya'ni bu yerda x kvadrat minus 10 100 ni ham 10 ni kvadratida 10 y ni birga olatirgan bo'lsam, demak 100y kvadratni 10y ni qavs kvadrati shaklida ifodalayman. Oldinda 11 bor. 11 ay deymiz, turaveradi 11. Ana endi kvadratlar ayirmasi, ya'ni x kvadrat minus 10y ni kvadrati. X ni o'rnida, 10y b ni o'rnida turibdi. Ikki qavs bo'ladi. Birinchi qavsda ayirma, ikkinchi qavsda yig'indi. Demak, x minus 10y, ikkinchi qavsda shularning yig'indisi, ya'ni x plus 10y shaklida bo'ladi. Demak, bu yerda javobimiz to'g'ri. Navbatdagi misolga e'tibor beramiz. Which of the following expression is equivalent to? Ya'ni qaysi bir ifodamiz, quyidagi ifodamiz ushbu ifodamizga ekvivalent degan savol ostida berilgan. Buni lug'atlarini alohida yana tashlayman. Hozir misolga e'tibor beratirgan bo'lsak, bu yerda yig'indining kvadrati shaklida berilgan. Ya'ni a taqsim 4 plus b taqsim 3 ni
yig'indisining kvadrati. Boya aytganimdek, hamisha ham a b kelavermaydi. Shuning uchun men odatda birinchi, ikkinchi deb yodlashni ma'qul ko'raman. Demak, buni ocha turgan bo'lsak, birinchisining kvadrati plus 2 ko'paygan birinchisi ikkinchisi plus ikkinchisining kvadrati. Odatda SAT'da shu ko'rinishdan berilishi mumkin, lekin bu yerda u ko'rinishda berilmagan ekan. Soddalashtiramiz. Birinchisini kvadrati, ya'ni kasrni kvadrati deyilganda har birini kvadratga ko'taramiz. Shunda a ni kvadrati taqsim 4 ni kvadrati 16 plus 2 bilan 4 ni qisqartirsak bu yerda 2 qoladi. 2 ni 3 ga ko'paytirsak mahrajda 6, suratda a b keladi. Plus b taqsim 3 ni kvadrati, har birini alohida kvadratga ko'taramiz. B ni kvadrati taqsim 9 keladi. Demak, a kvadrat taqsim 16 plus a b taqsim 6 plus b kvadrat taqsim 9. Demak, D javobimiz to'g'ri. 7-misolga e'tibor beramiz. Bu yerda x ni 6-chisi minus y ni 6-chisini topishimiz kerak ekan. If x kub plus y kub teng 12, ya'ni agar x kub plus y kub 12 ga teng bo'lsa va x kub minus y kub 6 ga teng bo'lsa, x ni 6-chisi minus y 6-ning qiymati nimaga teng degan savol. Bu yerda x ni 6 minus y ni 6-chisini quyidagi shaklda yozib beraman. X ni kubini kvadrati minus y ni kubini kvadrati shaklida yozib bersam, kvadratlar ayirmasi formulasini tushib turibdi. Ya'ni ikkita qavs bo'ladi bu. Birinchi qavsda ayirma turadi. Ikkinchi qavsda yig'indi turadi. Yig'indi ham, ayirma ham, bularning ifodalasi ikkisini ham qiymati berilgan bizda. Ya'ni x kub minus y kubimiz 6 ga teng. Ko'paytiramiz. X kub plus y kubimiz 12 ga teng. Ikkisini ko'paytirsak javobimiz 72 chiqadi. Demak, bu ham yopiq misol ekan, ya'ni bu yerda ham faqat answer, ya'ni javob yoziladi 72.